النفس إن لم تظفري لا تجزعي زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم قرآن دا ايتلغان كي Sizlar mashg'ul bo'ldingiz. Ko'proq mol dunyo yig'ish, hisob-kitoblar, yuqori mansab, pul, ish, boylik ortida. Qachongacha bilasizmi? Qabrga kirguningizgacha. O'ylab ko'ring. Siz qachon oxirgi bor janozada bo'ldingiz? Onangizmi? Otangiz, buvangizmi? Amaki, tog'a, do'stingiz, ayolingiz, eringizningmi? Kimning? O'shanda qabr yonida turganingizni eslang. Uning ichida yotgan, sizga yaqin bo'lgan bir insoningiz yaqindagina kulib, yig'lab, yashab turgan. Balki u maqtanchoq bo'lgan, yoki boy, o'qimishli, takabbur Gerdaygan qanday bo'lmasin. Xo'sh, janozada ishtirok etgan boshqa insonlarchi? Mayit tobut ichida o'zining so'nggi libosi, kafanida ekan ular o'zlarini qanday tutdilar? Bir-birlarga latifa aytdilar. Balki raqsga tushgandirlar. Yoki chapak chalib ashula aytishgandir. Yo'q. Sukunat. G'am qayg'u. O'kinch. Chunki ushbu so'nggi manzilga kuzatish kunida inson tobut ichiga qarar ekan, mayitni ko'radi deb o'ylaysizmi? Yo'q. U o'ylaydigan ilk narsa shuki, bir kun kelib uning o'rnida men bo'laman. Men. Alloh aytayapti. Barchamiz, barchangiz ko'p gapirasiz. Dunyo ishlari bilan mashg'ul bo'lasiz. Mol dunyo topib qolish, uy, mashina, kompaniyalarga ega bo'lish uchun nima qilsangiz qilasiz, ammo qachonki sizga xudo, din, oxirat haqida gap ochsa, siz bunga javoban: "Mening bularga vaqtim yo'q. Ha, vaqtim yo'q. Men bu narsalarni uncha tushunmayman. Men bularga ishonmayman" deysiz. Insonlar o'zlaricha takabburlik qiladilar. Bu esa o'z qabrlarini ziyorat etgunicha davom etadi. Bir qabr yonida ekaningizda, shunchalar mard bo'lsangiz, botini olsangiz, qabr yoniga yaqin boring va o'zingizdan so'rang. Shu bilan tamomman. Qandaydir 50-60 yil kurashlar, g'ayrat, fitna, yolg'on, xiyonat, doimiy hovliqish, doim ishga cho'zilgan qo'llar va shu bilan barchasi tamomman. Meni ham shu kabi bir yakun kutyapti. Meni ham shunaqa bir chuqurda qoldirib ketadilar. Demak, shu barcha ishlardan keyin insonlar mayitni qabrda qoldirib ketarkanlar, dunyo ishlarining barchasi tugadi. Xo'sh, u bilan qabr ichida qolgan odam bilan endi nima bo'ladi? Bilamizki, o'lim bamisol uyqudir. O'lim bir uyqu kabidir. Ilgarigi holatingiz endi yo'q. Taningiz o'limla yuzlashdi. Ruh uni tark etdi. Ammo ong, hushingiz hamon o'zingizda bo'ladi. Ha, do'stlarim, biz nima bo'layotganini anglab turamiz. Ustimizdan tuproq tortarkanlar, bizni bu qabrda qoldirar ekanlar, biz buni bilib turamiz.
Ruh tanani tark etgan. Siz endi baqira olmaysiz, yordamga chaqira olmaysiz, meni tashlab ketmanglar deya olmaysiz. Ammo siz barchasini sezib turasiz, eshitib ko'rib turasiz. Chunki endi ongingiz butunlay boshqa bir o'lchovda bo'ladi, ammo qimirlay olmaysiz. Ana endi mana shu qabrda haqiqiy og'riqlar boshlanadi. وما الحياة الدنيا